Şirin Batirova. 2019-yil. Firibgarlik jinoyati bilan qo'lga olingan. Meni vazifam. Siz ruhan sog'lom yoki ruhiy xastaligingizni aniqlashdan iborat. Nima uchun oxirgi paytlarda mahkumalar orasida tartibsizliklar uyushtiryapsiz? Tartibsizlik qilganim yo'q. Nimaga bo'lmasa? Oshxonada yoningizda ovqatlanib o'tirgan mahkumani barmoqni tishladingiz. Shunga arziydi u. Sabab? Yonimda o'tirib olib g'inshib, erimni sog'indim deydim-ye. Yoqmaydi menga unaqa. Mehribon er-xotinlar. G'ashim keladi. Menga qarang. Menga yordam bera olasizmi? Menga yordamingiz kerak. Qanday yordam? Menga Diyor akamni chaqirib bering. İltimos sizdan. Menga faqat Diyor akamni chaqirib bering. İltimos sizdan. Diyor kim? Yaxshi ko'rgan yigitingizmi? Yoki turmush o'rtog'ingizmi? Meni sevgilim. Dugonamning eri. Qizig'a dugonamning eri meni sevgilim. Bir boshdan gapiringchi. Dugonangizning ismi Zarina mı? Yaxshi o'tiribsizmi? Qalaysan o'zing? Yaxshi. O'zing charchab qolmayapsanmi uy ishlari bilan? Yap yok. Rahmat. Kecha qilib bergan ro'yxatimni olib bergin. To'liq vaqtimni uy ishlariga ajratmoqchiman. Xudo xohlasa bozor qilib kelaman. Yana bir ikkita ishlarim bor. Undan keyin uyda bo'laman. Ha, aytgancha, bugun kechki ovqatda ham o'zingizni qo'llaringiz bilan pishirib yurarsiz-a? Ha, xudo xohlasa. Bugun vaqtim bemalol. Yaxshi bozorga kirib, uyga kerakli hamma narsani olib kelaman. Bozorlik qilib hamma narsani joylashtirib, bugun kechgacha seni oldingda bo'laman. Zerikmasdan o'tirgin, xo'pmi? Xo'p. Diyor aka. Ho. Sizga bitta iltimosim bor edi. Nima gap? Dugonam Shirin taniysizmi? U haqida sizga aytib berdim-ku. Shularni uylarida ta'mirlash ishlari olib borilayotgan ekan. Shuning uchun uyi bitgunicha bizni uyda yashab tursin. Maylimi? Shaharda bitta o'z turadi. Qarindoshlari ham, yaqinlari ham chet turadi. Mendan boshqa yaqini yo'q. Shunga sizdan ruxsat so'ramoqchi edim. Zarina, dugonalaring ko'p bo'lgani yaxshi. Lekin ular bilan bu darajada yaqin bo'lish qanaqa bo'larkan-a? Yo, agar sen xohlayotgan bo'lsang, mayli. Xo'p, deya qoling. Boshqa iloji yo'qmi? Yo'q.
Mayli. Yakın dugonang bo'lsa, unga ishonsang, mayli. Keyin afsuslanmasang bo'ldi. Men dugonamga ishonaman. Aniq ishonasanmi? Ha, bo'pti mayli. Sen xafa bo'lma. Men bozorlarni qilib kelay, xo'p? Xo'p. Bo'pti, ehtiyot bo'lib o'tirgin, yaxshi o'tirgin, xo'p? Xo'p. Yaxshi yetvali. Ha, rahmat. O'zing yaxshimisan? Ha, yaxshi. Yaxshi keldingmi? Kel, o'tir. Ahvoling yaxshimi? Ko'rishmaganimizga ham ancha bo'ldi, rosa sog'inib ketdim seni. Ha, gapirma. Nimasini aytasan? Men ham seni rosa sog'indim. Ha, bir bahona bo'ldi bu ham. Bu ham bir bahona. Zerikmasdan o'tiribsanmi? Uyda rosa bitta o'zim zerikaman. Yo'q, ovoras bor ekanmi? To'g'ri kelurdim. Xayolimga birinchi sen kelding. Yo, demaganing uchun ham rahmat. Ha, senga ham rahmat. O'z uyda bitta o'zim zerikardim. Nima yangiliklar hozir? Nimalar qilyapsan? Tinch uyda o'tiribman. Ha, o'zingmi deng? Ha, o'zim. Diyor akam ishlala. Hmm. Kelganing bilan yaxshi bo'ldi. O'qish paytidagi hazillarni eslab o'tiramiz. Albatta. Uyinga ham shunamgina ekan. Rahmat. O'rtoq, mana shu xona seniki. O'zini uyindagidek bemalol his qilib o'tirgan. Mendan xijolat bo'lib, uyalib o'tirmagin, tushundingmi? Xo'p, rahmat senga. Men hozir do'konga chiqib kelaman. Diyor akam keladilar, keyin bemalol choy ichib o'tiramiz, xo'p? Mayli, zerikmasdan o'tiring, xo'p. Tezroq kelarsan. Ha, ha, tez kelaman. Aha, xo'p, yaxshi borib kelgin. Mayli, xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, Diyor aka? Rahmat. Men Shirinaman. Zarinaning duvanasi. Ha, Zarina aytdi menga. Aytganmidi? Ha. Kiring qani, marhamat. Yaxshi kelibsizmi? Ishlar bilan charchamay yuribsizmi, Diyor aka? Rahmat, o'zingiz qalay? Rahmat, yaxshi. Joylashib oldingizmi, yaxshi? Rahmat. Shu desangiz, Zarina aytgan bo'lsa kerak, uyimni remontini boshlab qo'ygandim. Endi shu remont bitguncha sizlarnikida turib turaman. Bemalol. Sizlarga xalaqit bermasam? Yo'q, nimaga xalaqit berasiz? O'zi meni esladingizmi? Ko'zimga siq ko'rinyapsiz, lekin esla olmayapman. Shuda siz odamni darrov unutib yorar ekansiz. Azarinani olib ketganingizda doim institutda ko'rardingiz-ku? Ha, yo'g'i. Kelardingiz qora kostyum shimlada butun institut qizlarini o'zingizga qaratib. Ha, endi. Hammamiz qolardik orqangizdan. Zarinaga havasimiz kelib. Ha, endi. Odam xijolat qilmasangiz-chi? Nimaga xijolat bo'lar ekansiz? Bor gapda. Yoqingizda nimadir turib qoptimi? Ha, boya do'konga kirgan edim. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Ha, yaxshi. Shu remont bilan bo'lib hech narsaga vaqtim yetmay qolyapti. Na o'zimga qarashga vaqtim yetadi, na boshqa ishlarimga. Charchab ketdim. Baribir birorta yordam so'raydigan, suyanadigan odaming bo'lmasa qiyin ekanda. To'g'ri, kimga aytasiz? Biror yordam kerak bo'lsa ayting. Shu bu yerlarni uncha yaxshi bilmayman. Ko'p joylarga borsam adashib qolyapman. Yana shu remontga o'zingiz bilasiz-ku, erkak kishi tushunadigan narsalar bor. Xo'jalik mollarini umuman tushunmayman. Shunaqa masalalarda sizdan yordam so'rasam bo'ladi. Bo'ldi, bemalol. Bir xolasiz biror kun borib, ko'rib, tushuntirib beraman. Bo'lmasam sizni telefon raqamingizni olib qo'yay, biror yordam kerak bo'lsa so'rayman. Bering, yozib beraman. Mana shu nomeram. O, raqamingiz chiroyli ekanmi? Ha, endi. Sovg'a qilishuvdi. Gap yo'q. Bemalol telefon qilsam bo'ladimi? Bo'ladi. Bo'ladi, albatta. Bu atrofda hamma meni taniydi. Biror muammo bo'lsa, ko'chadami, shu atrofdami, bemalol menga aytavering, xo'pmi? Bo'ldi. Katta rahmat sizga. Yaxshi. Yaxshi ham sizlar bor ekansizlar. Diyor aka. Hovlan be. Shu bir biznes boshlab qo'yganman deng. Yaxshi-yu.
Şu desiz, bir tanışımın katta bir ofisi var. O'shanga chaqirgan ish bo'yicha. Juda ham hashamatli. Juda ham katta odamlarda endi. Shu desiz, o'shunaqa joylarga qanaqa qilib borishni ham bilmayman. Nimaki borishga ham hayronsan. To'g'ri. Baribir o'zingizga qarab chiroyli bo'lib bormasiz bo'lmaydi-ku. Albatta, albatta. Shu kechadan buyon, shu haqda ertalabdan buyon o'ylab, nimaki borishni hech hal qila olmayapman. Agar noto'g'ri tushunmasangiz, sizdan bir narsani iltimos qilmoqchi edim. Mayli, mayli, bemalol. Shu kiyimlarimni tanlashga o'zingiz yordam berib yuboring. Baribir endi kimdir maslahat berib tursa yaxshida. Zarinani bilasiz-ku. Hattoki u o'ziga paypoq olsa mendan maslahat so'raydi. Ha, endi sizning didingiz yaxshiligi qarang kiyimlaringizdan ma'lum. O'zingiz doim chiroyli kiyinib yurgansiz-ku, oldindan shunaqa. Endi odam endi kiyim bilan dedi yor aka. To'g'ri, to'g'ri. O'zingizni didingiz borligi rosa bilinib turadi. Kiyinishlaringizni qarang. Qanaqa chiroyli bir-biriga moslab kiyasiz. Sizning didingizga ishonaman. Endi harakat qilamiz-da, qo'ldan kelgancha. Yordam berasizmi? Mayli, yuring, tanlash yuboraman. Voy, katta rahmat, yuring. Zarina noto'g'ri tushmasa bo'ldi ish qilib. Qalaysan, Shirin? Rahmat, yaxshi. O'zing yaxshimisan? Yaxshi yuribsan? Rahmat, yaxshi yuribman. O'zing ko'rinmaysan? Yuribman men ham shu ishlarim bilan. Nima yangiliklar o'zingda? Katta bir ish boshlab qo'yganman. Seni? Menga nima qildi? Nima ishlar qilib yuribsan? Yaqinda to'yim bo'lish kerak edi. Buzildi. Yana mi? Yana deganing nimasi? Bo'ladi-da endi bir-birimizga to'g'ri kelmadik, ajraldik. Yoqmagan odamga tepib keturmayman-ku, to'g'rimi? Ko'rib bilib tegish kerak. Shuni ham gapiradigan odamlar topilgan. Kim gapiribdi? O'rtog'ing Zari. Nima deganing u dugoning? Ikkalamiz ham dugonamiz-ku. Meni o'rtog'im emas, seni o'rtog'ing. Pismiq. Qanaqa gap? Qanaqa g'ibat? Yana nima bo'ldi? Orqamdan gapirmagan gap qolmabdi-ku. Eshitdim 4-5tasidan. Yaxshi qiz bo'lsa, fotihasi buzilmasdi deganmush. Qo'ysin-chi. Zaridan unaqa gaplar hech ham chiqmaydi. G'irt pismiq u. O'zi indamay yurgandan qo'rq deyishadi, bilasanmi? Pismiq bo'lib ishini bitirib yuradi. G'ibatchi. Ha, o'zingga o'xshagan o'rtoqlaring topib olgansan-da? O'shalar shunaqa gap chiqargandi. Nimani ham bilardim, o'sha gaplarni eshitmagunimcha. Gapirgan o'sha pismiq hammasini. Ishonmayman unga. Menga qara, Shirin. Nima qilmoqchisan o'zi? Hali ko'rasan. Men unga ko'rsatib qo'yaman orqamdan g'ibat qilish qanaqa bo'lishini. Mana ko'rasan. Nima qilmoqchisan endi? Rejam bor. Qanaqa reja? Natijasini keyin ko'rasan. Nima endi sen? Zarina tinch oilasini buzmoqchimisan? Ko'rasan hali. G'ibat qilganning ahvoli shunaqa bo'ladi. Menga qara, Shirin. Sal aqlingni yig'ib olgin. Nima u g'ibat qilib yurursa, men indamay o'tirishim kerakmi? Senga yana aytaman. Zarida unaqa gaplar chiqmaydi. Yig'ishtir, undan hamma narsa chiqadi. Gapirgan shu. Bitta gapni ushlar ekansan-da sen ham. Asabim buzildi shunaqa gaplaringda. Bo'pti, o'rto. Men ketdim, o'zi shoshib turdim. Ha, ehtiyot bo'lgin. Mayli, men yo'q, yana bir ishkalni boshlab o'tirman. Menga qara, o'rtamizdagi gaplarni Zarinaga aytib yurmagin, tushundingmi? Ehtiyot bo'l. O'zim bilaman, xayr. Mayli. Alo. Diyor aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu men Shirinaman, tanidingizmi? Ha, Shirina, qalaysiz, tuzumisiz? Yaxshi, rahmat. Bezovta qilmadimmi? Yo'q, bemalol. Nima xizmat? Eshitaman. Sizga bir muhim gapim bor edi. Ko'rishib gaplashib olsak degandim. Xo'p, mayli. Yarim soatda uyda bo'laman. Yo'q. Uyda bo'lmaydi. Alohida gaplashib olaylik. Alohida? Ha. Tinchlikmi o'zi? Tinchlik, zarur gapim bor edi-da. Kechqurun uyda gaplasharmiz.
yoki ertaga kunduzi. Bugun o'zida aytmasam bo'lmaydi, juda ham muhim, iltimos, yo'dimang. Xo'p, xo'p, mayli. Men hozir qayerda ko'rsak bo'lar ekan? Faqat bu yaqin atrofda bo'lmasin. Hozir qayerdasiz? Men Navoiy ko'chadaman. Bo'ldi bo'lmasa, men o'zim hozir yoningizga boraman. Xo'p, mayli. Hozir yarim soatlarda bo'lmasam yetib boraman. Xo'p bo'ladi, xo'p. Mayli, yaxshi qoling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Diyor aka? Kutib qolmadingizmi? Yo'q. O'zi yarim soatda kelmoqchi edim, tayyorlangunimcha vaqt cho'zilib ketdi. Zerikib qolmadingizmi? Yo'q, hammasi joyida. Qanaqa muhim gap ekan, bilsam bo'ladimi? Bilasizmi? Men qachondir sizga bu haqda gapiraman deb hech ham o'ylamagandim. Lekin ichimga sig'may ketyapman. Gapirmasam bo'lmaydi. Xo'p, gapiring. Diyor aka. Tinchlikmi? Keling, o'tirib gaplasha qolaylik, iltimos. Mayli. Mana bu yerda o'tirsa bo'ladi. Kech bo'lganda sizni ham bezovta qildimmi? Yo'q, hammasi joyida. Diyor aka. Bugun bu gaplarni sizga aytaman deb hech ham o'ylamagandim. O'zi sizni ilk bor ko'rganimda va hozirgi paytgacha butunlay xayollarimdasiz. Yo'q, siz yana noto'g'ri tushunmang. Buni behayollikka ham burmang. Lekin inson o'zini qalbiga buyruq bera olmaydi-ku, to'g'rimi? Siz o'shanda bizni universitetga kelib yurgan vaqtlarda xayolim, ko'nglim, ko'zlarim faqat sizda edi. Lekin siz faqat Zarinaga e'tibor berardingiz. Taqdir charxpalaga aylanib yana sizning yoningizga qaytdim. Taqdirimiz, yo'limiz tutashdi. Hali ham ko'nglimdagi o'sha tuyg'u so'ngani yo'q. To'g'ri tushunaman. Uylangansiz, oilangiz bor. Lekin nima qilay? Shu paytgacha qalbimda saqlab yurgan narsalarimni endi ichimda saqlab yura olmayman. Tushuning. Diyor aka. Shirin. Iltimos, ichimdagi gaplarimni aytib olay. Eshitib turing. Diyor aka. Meni sizga bo'lgan his-tuyg'ularim, qalbim faqat sizni deydi. Shirin. Qancha desangiz kutaman, Diyor aka. Odamni xijolat qilyapsiz. Sizni chin qalbimdan sevaman. Nima? Diyor aka. Sizni sevaman. Bilaman, siz uylangansiz, oilangiz bor. Lekin Zarina aqlli qiz. Biz aytsak, tushuntirsak, u tushunadi. Diyor aka, iltimos, sizga aytgan his-tuyg'ularimni faqat rad qilmang. Men uylanib bo'lganman. Bilaman. Bizni to'yimiz o'tib bo'lgan, noto'g'ri gapiryapsiz. To'g'ri, menga ham yoqdingiz, juda ham yoqdingiz.
Men buni tushuntirib bera olmayman. Lekin siz bilan qanaqadir munosabatda bo'lish hozir noto'g'ri bo'ladi. Bu aqlga sig'maydi. O'zimni bir narsa qilib qo'yaman, Diyor aka. Shirin, o'zingizni bosing. Yo'q demay, faqat ozgina o'ylab ko'ring, Diyor aka. Meni noqulay ahvolga solib qo'yapsiz, Shirin. Hozir buni Zarina bilib qolsa nima deb o'ylaydi? Bilsa bilsin. Aqlli ayol hammasini tushunadi. Diyor aka, iltimos, faqat yo'q demay, o'ylab ko'ring. Bu siz o'ylaganchalik oson emas. Bu qiyin narsa ham emas. Bir-birimizni tushunsak bo'ldi, Diyor aka. Qancha o'ylasangiz kutaman. Men tayyorman. Xohlagunizcha kutaman. Faqat meni to'g'ri tushunsangiz bo'ldi. Ozgina o'zimga kelib olishim kerak. Bu shoshirib qo'ydingiz meni. Men bunaqasini kutmagan. Tuyg'ularimni rad qilmaysiz-a? Yo'q, o'ylaymiz. Shirin, iltimos. Men ozgina o'zimga kelib olay, xo'p? Siz yaxshilab o'ylab ko'ring, Diyor aka. Kech bo'ldi, uyga boray. Bilasiz, yosh oilamiz. Ertaga yana gaplashamiz, xo'p, hammasini. Diyor aka. Men bir o'ylab ko'ray, Shirin, xo'p? Ish qilib o'xshasin de. Qizlar, esingizdami? Oldin kinoga boramiz deb meni darsdan olib chiqib ketmoqchi bo'lganinglar. Esimda. O'shanda ham seni olib chiqib keta olmagandik, esingdami? Erinmasdan to'r para darsda o'tirarding-a. Boshing og'rib ketmaganmi? Hozir ham shusan. Vay, esingdami? Bechara Sanjar orqangdan rossa yurardi, yalinib. Orqamdan yurib-yurib boshqasiga uylanib ketdi, ablah. Sen o'zing kuni mensimading. Tug'ilgan kunlaringda ham zo'r-zo'r sovg'alar qilib berardi. Esingdami? Bechara rossa yalinardi. O'zichi bir ezmaydi-da. Bir gapirsa-chi? Kitobdan boshlardi. Ertaga aytib beradimi? Odam ozgina bir erkak kishi romantik bo'lish kerak emasmi? Aha, bunga kafe-makafe, restoran-restoran yurish bo'lsa, unaqa narsalarni qo'yilatadi. Kitob o'qisa, o'qimishli bo'lsa yaxshi-ku, masalan, meni Diyor akamlar. Juda ham ko'p kitob o'qiganlar, mehnatkash. Odam bu hayotga bir marta keladi. O'ynab kulib yashash kerak. To'g'ri, lekin baribir ayol kishi uy, ro'zg'or deganda. Uy, ro'zg'or deganlarni ham ko'rdim. 30 ga kirmasdan qozon tovoqqa o'ralashib o'tiribdi. Voy, ovqatim hozir, xos kelaman. Ha, kepsan-da. Nima mumkin emasmi? Maqsading nima seni? Menga qara, umuman ishlarimga aralashma, tushundingmi? Senga aytganimga pushaymon qilmagin. Indamay qarab turishim kerakmi? Men seni hozir ogohlantiryapman. Keyingi safar o'zingdan ko'r. Ko'zingni ochib ol. O'zingni o'rtog'ingga ham shunaqa ish qilasanmi? Sekinroq gapir, eshitib qoladi. Yaxshi o'tiribsizlar, zerikib qolmadinglar. Ovqating pishay deb qoldimmi? Qornim ham ochib ketdi. Diyor akam kelsinlar, keyin suzaman. O'rta yaxshimisan? Nima gaplar? Rahmat. Namuncha ertalabdan xayoling parishon? Qo'yurgin. Nima gap bo'lsa? Uylanmagansan-da, tushunmaysan meni. Xulaganim yo'q ertalabgacha. Qay endi yangi kuyovsan-da? Bunga aloqasi yo'q. Senga yosh bo'lamanmi? Nima gaplar? Ko'rsang, bundan 1-2-3 kun oldin bitta qiz bilan tanishib qoldim-da. Shu bir pasta kelin eskiribdi-da. Qo'ysang-chi, unaqa gaplarni. U bugun eshitib qolsa kuladi. To'yimga bir hafta bo'ldi.
Shunga g'alati ahvolga tushib qoldim. Ko'rsang, endi u ham meni juda ham yaxshi ko'radi. Hamma gap shunda, bilasanmi, mendan kecha olmayapti. O'ylamadim qattan to'ydan keyin 10 kun ichida bunaqa ish bo'lib ketishini. Endi bunaqa xayollarni yig'ishtir o'rtoq. Qizlardan ehtiyot bo'lgin. Sen anu hamkorlarimizni o'zing borib joylashtirgin. Xo'pmi, mehmonxonaga. Men bugun ana shu sal o'zimga kelib olay, ishxonadagi hamma ishlarni qilib qo'yaman. Hisobotlarni o'zim qilib qo'yaman, xo'p? Mayli, gap yo'q. Lekin bunaqa xayol surib o'tirishing yaxshi emas, o'rtoq. Boshqa qizlarni xayolingdan chiqarishing kerak. Yaqinda uylanding-ku, oilang bor. Bo'pti, sen borib ishlaringni qilavergin. Bo'pti. Bo'lmasa men bir hamkorlarni joylab kelay. Mehmonxonaga joylashtirib qaytib kelaman. Voy deyora aka, u joyga ketyapsizmi? Men ishlarim bor ko'chada. A, tez kelasmi, ovqatdan tayyor bo'lib qoluvdi. Sendan nimani hidi kelyapti? Yo'q, dog'lagandim. Ozgina o'zingga qarasang bo'lmaydimi? Ustingdan yog'ni hidi kelib yotibdi. Hozir menga o'tib qolsa, ko'chada yuribman, mashinasiz yuribman. Taksiga o'tiraman, qo'shnilar bilan ko'rishaman. Nima deb o'ylaydi? Uydan ovqat qilib chiqyapti deb o'ylaydimi? Uyga ham o'tirib qolganini qara. Ozgina mundo o'rgansang bo'lardi, ozgina. Yoshamassan endi bo'ldi. Uyning ahvolini qara, kiyimlarining ahvolini qara. Ozgina odamda farosat bo'lish kerak. Bor, nariroq turgin. Hozir menga ham o'tirib qoladi hidi. Sen boru. Bir gapirdim, ikki gapirdim, uch gapirdim senga. 4-chi marta gapiryapman. Qachon o'rganasan? Qachon o'rganasan? Uyalib ketyapman. Uyga odam olib kelishdan uyalib ketyapman. Qachongacha shunaqa qilib yurmoqchisan? Odam ham charchab ketdi-ku. Senga aql o'rgataverim. Yaxshi kayfiyatda bir joyga keta olmayman. Sen qanaqasan o'zi? Sal o'zgargin endi. Ovqatingning ham mazasi yo'q. Boyadan beri kiraman chiqaman, ishing yo'q. Ketayotgan paytim ovqating paydo bo'ladi. Kallang ishlaydimi sen o'zi? Ishga ketib bo'lganimdan keyin kiyimlarimni dazmol qilasan ertalab. Seni deb har kun ishga ketishga qolyapman. Ayol kishi bunaqa bo'lmaydi. Mayli, kechiring. Boshqa qaytarilmaydi. To'fagan gaping shu seni. Yaxshi gapni o'rganmoqsan. Boshqa qaytarilmaydi, kechiring. Undan ko'ra ish qilishni o'rgan. Ozgina ust-boshingni to'g'irlagin, o'zingga qaragin. Yosh kelinsan. Qachongacha o'rgataman senga? Sochlaringni qara. O'tirishingni qaragin. Ozgina o'zingga qaragin. 1-2 haftada bir marta bo'lsa ham. Ayol kishi o'ziga qaramasa-chi? Eri undan uzoqlashib boraveradi, bilasanmi shuni? Lekin senga farqi yo'q. Bo'pti, men ketdim. Kayfiyatimni ham rasvo qildi. Qaytib ko'zimga bunaqa ko'rinmagin. Xo'p. Turishingni qara. Qo'mrayma. To'g'risini aytayapman. Yaxshi bo'lib keling. Yo, noto'g'ri gapiryapmanmi? Gapim noto'g'rimi? To'g'ri. O'zing ovqatlanib o'rgan. Agar men bilan ovqatlanmoqchi bo'lsang, ertaroq ovqatni tayyorlashni o'rgangin. Hmm.
Zarina? Yaxshi misan? Bo'ldi, yig'lama, his qilmagin. O'zingni qiynama, bo'ldi. O'zingni bosib olgin. Yo, o'z unaqa emasdi, yaxshilar. Birdan bunaqa o'zgarib qolganlarga tushunmayapman. O'zichi ko'chadan bir nimani boshlab kelib, alamini sendan olayotgandir-da, shu yering. O'zi hamma erkak shunaqa. Yo, ola yaxshilar. Yana ola haqida unaqa yomon xayolga borib qolmagin. Asabiylashgandirlar. Ishlarda muammo bo'lib qolgandir. Ishida muammosi bo'lsa, alamini sendan olish kerakmi? Nima endi, ko'chada biror nima bo'lsa ham kelib seni urish kerakmi? Shunchaki asabiylashayotgandir. Shunaqada mana shunaqa lalla yeb o'tirganing uchun boshingga chiqib olgan. Gapirmaysanmi mundo? Salonga olib boringdi, ust boshimga har xil kiyimlar olib beringdi. Kiyinishingni qara, ozgina o'zingga qarab yursang bo'lmaydi, nima bu yurish? Erkak kishi gapirganda ayol kishi jim o'tirish kerak. Jim o'tirur bo'lmasa, ertaga qo'lingdan sudrab eshikka olib chiqib qo'yadi, o'shanda ham jim o'tirgan, xo'pmi mana shunaqa? Diyor akam unaqa qilmaydilar. Men Diyor akamga ishonaman. Hattoki xiyonat ham qilmaydilar Diyor akam. Odamchi bir deganda o'zgarib qolishi mumkin. Xudo biladi, buning o'zgarib qolganidan ko'chadan topganmi birortasini? Bo'ldi qilgin, Diyor akam haqida unaqa gaplar gapirma. Menga dalda bo'lish o'rniga qayoqdagi gaplarni gapiryapsan. Men sengachi dushman emasman. Seni o'ylaganimdan, achinganimdan gapiryapman. Qara dugonalaringning yurishini. Mazza qilib ishga borib kelib, yuribdi kiyinib. Diyor akam meni ishlatmaydilar. Uyda qozon tovoqqa tiqib o'tiraversin. Yerga urib seni. Hozir xapalashib qolamiz. Menga unaqa gaplar gapirilmagan bo'ldi. İçim açıganidan gapirdim senga. Bilganingni qil. O'zi senga mana shu kerak. Hozir Diyor akam keladilar. Ozgina asablardan to'xtasin. Ongacha yaxshi ko'rgan ovqatlarini qilib qo'ysam, undan keyin yarashib olamsan. Bo'pti. Men unda. To'p. Ovqatga harakat qiling. Hozir kelib qolarlar. Yaxshi keldingmi? Charchamayapsanmi? Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Do'konlaring qalay? Yaxshi, sekin-sekin. Tinchmisan o'zing? Uying tinchmi? Tinch, yaxshi hammasi. Zerikmasdan, yaxshi yuribsan? Yo'q, shirin bor-ku, zerikmayapman. O'rtog'imiz qayerda? Ko'cha kechlar bilan chiqib ketgan, aylanishga menimcha. Aylanishga? Hmm. Eringchi, ishdami? Erim har doimgidek ishda. Nega bunaqa savol beryapsan? O'zim, shunchaki. Qachon ketarkan Shirin? Bilmadim, so'ramadim. Hmm. O'zi ikki xonali uy bo'lsa, bir haftada ta'mirlash ishini bitkazib chiqib ketsa bo'ladi-ku? Endi ta'mirlashlarga tushunmasam. Lekin bir tomonlama, bizni uyda turgani yaxshi. Endi qachon remontingiz tugaydi desam, g'alati-ku? Nega bunaqa g'alati savollar beryapsan? O'zim shunchaki. Eringa hech qanaqa ko'z suzmayaptimi? Yo'q, ko'z suzgani yo'q. Qizimsan? Bilasan-u, uni yoshligidan erkak zotini ko'rsib, ko'zlari o'ynab g'alati bo'lib qoladi. A, u yoshligidan shunaqa sho'x, shaddod qiz bo'lsa. Sen hech ham bunaqa gaplar gapirmasding shekilli. Bunaqa narsalarga umuman aralashmasding. Kelganingdan beri savollaring boshqacha. Tergovlar qilasanmi? A, Diyor akam ham yaxshi kutib oldilar. Kelgan kundan beri o'zlarini singillaridek ko'ryaptilar. Qo'y, kerak emas shu gaplarni. Undan ko'ra hozir choy qo'yaman. Keyin bavurcha gaplashamiz, xo'pmi? Maylimi? Yo'q, keyingi safar. Meni hozir ishlarim bor. Yo'lim tushgani uchun kirib o'tgandim. Ha, mayli, xo'p. Keyingi safar bemalol o'tiramiz.
ehtiyot bo'ling. Xo'p. Ko'rishguncha unda. Shirin. Ha. Men hammasini o'ylab ko'rdim. Nima desam ekan? O'sha kuni gaplashganimizdan beri umuman xayollarim joyida emas. Tinchim yo'qolgan, Shirin. Bir zarra ham, bir daqiqa ham uyqum yo'q. Nahotki meni hayotimga haqiqiy muhabbat endi kelgan bo'lsa deb o'ylayman. Yonimda Zarina bo'lsa ham xayolim Shirinda bo'lib qoldi. To'g'risi, agar hamma aytgan gaplaringiz rost bo'lsa, siz bilan oxirgacha kurashib bo'lsa ham hayotimni siz bilan bog'lashga qaror qildim. Siz bilan oxirgacha bormoqchiman. Diyor aka, bu gaplaringizdan qanchalik baxtiyorligimni bilsangiz-da. Agar ishonsangiz, xuddi bu tush ish qilib tushimdan uyg'onib ketmasam bo'ldi. Hozirgi gaplaringizdan qanchalar baxtli ekanligimni bilsangiz-da. Meni tushunib, sevgimni qabul qilganingiz uchun rahmat sizga. Shunchalar baxtlimanki. Necha yillardan beri orzu qilgan, erisha olmagan muhabbatimga bugun erishdim. Men buni asrab avaylayman. Hali sizni dunyodagi eng baxtli inson qilaman. Ishoning. To men Zarina bilan butunlay ajrashmagunimcha o'rtamizda qolish kerak, xo'pmi? Siz xavotir olmang. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. O'rtamizda qoladi. Uyda sezdirib qo'yish yo'q. Hech kimga. Rash qilish yo'q. Hech kimga sezdirmayman. U bilan to'liq ajrashganimizdan keyin senga uylanaman. Va'da berasizmi? Va'da beraman. Juda ham baxtliman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Shirin, hech narsani o'ylama. Faqat Zarina sezib qolmasa bo'ldi. Zarina sen uchun ajrashayotganimni bilsa agar, unda ajrashmayman deb oyoq tirab oladi. Sendan iltimos. Uyda rashk qilish yo'g'i? Hammasi zo'r bo'ladi. Va'da beraman. Mana shunaqa 2-3 kunda bir ko'rishib turamiz. Uyob yo'ladi, xo'p? Ungacha. Xavotir olma. Ha. Bo'ldi, men oxirigacha sen bilanman. Yana o'ylamang, bu qiz oilamni buzdi. Hayotimni boshqa yo'lga burdi deb o'ylamang. Hammasini sizni sevganim uchun qildim, deyar ekan. Er-xotin bunaqa bo'lmaydi axir. Sizlar xuddi kirib chiqib yuraverasizlar. Begona odamlardagi qandaydir bir hayotdagi tanishlarga o'xshab, munosabatlar bunaqa bo'lmaydi-ku. Haqiqiy mehr-muhabbatni, haqiqiy sevgi qanaqa bo'lishini sizga o'zim ko'rsataman, deyar ekan. Hali biz hammadan baxtli bo'lamiz. Hali men sizni dunyodagi eng baxtli inson qilaman. Shirin, hammasi yaxshi bo'ladi, xo'p? Faqat ozgina sabr qilaylik. Hammasi yaxshi bo'ladi, deyar ekan. Yaxshi bo'ladi. Endi sizni hech qachon qo'yib yubormayman, hech qachon qo'yib yubormayman. Menga ishon. Bo'lmasam Xudo xohlasa, qolganini keyin 3-4 kunda gaplashamiz, xo'p? Rahmat, deyar. Men hammasini rejalashtirib qo'ydim, xo'p? Hech narsadan. Biz ko'rishib turamiz. Xudo xohlasa. Sen hech narsadan xavotir olma. Rahmat, deyar. Seni yaxshi ko'raman. Men ham sizni yaxshi ko'raman. Ketdik. Shirin. O'rta. Sen shu ishlarni yig'ishtir. Nima foyda topasan? Charos, yana shu gaplarmi? Bo'ldi endi. Qo'y. O'ylama shularni. Biz sen bilan, Zari bilan 4 yil birga o'qiganmiz. Shuni hurmati hech bo'lmasa, qo'y shu ishlaringni. Birovni guldi oilasini buzib nima qilasan? Buzilsa buzilar, menga ahamiyati yo'q uni. O'sha o'rtog'ing 4 yillik hurmatni joyiga qo'ydimi? A? Ortimdan g'ibat qilib yursa, bo'lmagan bo'xton gaplarni gapirsa, 4 yillik hurmatmi shu? Zari sen o'ylagandek qiz emas. Uni noto'g'ri tushungan. Bilaman u, pismig'ini. Sen noto'g'ri ish qilyapsan. Oilaning qadrini bilmayapsan. Ey, erini o'zi suyuq, ahmoq, vafosiz bo'lsa ayb mendami? Agar xotinini yaxshi ko'rsa-chi, o'ziga borib suykelsam ham xiyonat qilmagan bo'lardi. Sen har qanday erkakning xayolini buzishga qurbing yetadi. Charos, o'rtoq qo'y, asabiylashma. Seni oilang buzilmayapti-ku? Yo seni uyingga borib yashayapmanmi, a? Og'irligim tushyaptimi senga? Uyingga boryapmanmi? Sen buncha asabiylashasan. Bo'ldi, qo'y asabiylashma.
Zarinaga achinaman da. Ey. Achinadigan narsa yo'q. Uni oilasini buzaman deb ko'zim uchib turgan joyi yo'q. Oilasi o'zi buzilib bo'lgan. Boshimga uramanmi o'sha yoqimsiz erini? Uni uydan ket bo'lmasa. Uydan ketay? Ha, ket. Nima qilasan? Men senga aytyapman-ku, meni o'zimning rejalarim bor deb. Qanaqa reja bo'lishi mumkin? Tushuntiribroq gapir. Shirin. Gapimga quloq sol. Bo'ldi, charos. Qo'ygin endi. Men xohlamayman quloq solishni. Tushundingmi? Xohlamayman. Bu haqda gaplashishni ham xohlamayman. Shuning uchun chaqirdingmi meni asabimni buzish uchun? Yur, meni olib borib qo'y. Qayerga? Zarinanikiga. Men seni Zarinani uyiga olib borib qo'ymayman. O'zing ketaver. O'zingni uyiga ketsang, olib borib qo'yishim mumkin. Shunaqami? Ha? Ha. Bore. Farhod. Zarina bilan ajrashmoqchiman. Nima? Baribir Shiringa uylanaman-da. O'ylab gapiryapsanmi? 20 kunlik kelin bilan ajrashasanmi? Nima, biror aybi bormikan? Yo'q, hech qanaqa aybi yo'q. Shunchaki. Shunchaki. Men Shirinni yaxshi ko'rib qoldim. Men Shirin bilan yashamoqchiman, unga uylanmoqchiman, bo'ldi. Bu Shirin qayerdan chiqdi? O'zi kim u? Zarinaning dugonasi. Dugonasi? O'zini dugonasiga shunaqa ish qilyaptimi? Dugonasiga vafo qilmagan, senga vafo qiladimi? Men hammasini o'ylab ko'rdim. Hammasi jonimga tegdi. Nimani o'ylab ko'rdingiz? Qildog'imga keldi hammasi. Sen bilan yashashga umuman toqatim yo'q. Bu nima deganingiz? Men ortiq chidolmayman, tushundingmi? Men umuman chidolmayman boshqa. Ajrashamiz. Diyor aka, bu nima deganingiz? Agar kamchiligim bo'lsa ayting, tuzataman. Nimaga bunaqa birdaniga qaror chiqardingiz? Mingta kamchiliging bor, qaysi birini tuzatasan? Umuman chidab bo'lmaydi. Hali qarasam kiyimlarim mana bu yerda yotgan. Hali qarasam 2 soat ovqatni kutib turaman. Har kuni gapiraverish mana bu yerimga kelib ketdi. Qachongacha? Qachongacha faqat uyimizdagi muammolarni gaplashamiz? Sen eslay olasanmi? Oxirgi marta qachon o'zimiz haqimizda gaplashganimizni? Qachon menga vaqt ajratganingni? Sen ayol bo'lib o'z eringa vaqt ajratmasang, sen ayol bo'lib men soat nechida kelaman, nechida ketaman bilmasang, agar bilsang ayol kishini oilada o'z vazifalari bo'ladi. Serial ko'rishdan telefon, Telegram, Instagramdan boshqa oilasi uchun ajratadigan alohida vaqti bo'ladi. Bularga boruv chidab bo'lmaydi. Diyor aka, nega bunaqa birdaniga o'zgarib qoldingiz? Hammasi yaxshi edi-ku. Senga shunaqa tuyulgandir. Lekin men kecha kunduz mana shuni o'ylayverib qiynalib ketyapman. Hali ishdan kelsam 2 soat ovqat qilishingni kutaman, ertalab turib 2 soat dazmol qilishingni kutaman. Ishga ham, oshga ham, choyxonaga ham, hamma joyga hammadan keyin boradigan bo'ldim. Hammadan gap eshita beraman. Men unaqa emasdim avval. Hamma narsam vaqti-vaqtida qilib yurardim. Seni deb mana shunaqa bo'lib qoldim men. Diyora keldimas. Bu fikringizdan qayting. Aytganingizdek o'zgaraman, iltimos. Ertada. Yo, bugundan o'zgaraman. Faqat meni tashlab ketmang.
Hama siz etken ney boladı? Sen bitten arsana doğru düşün. Bundan bir yok ki. Münasebetlerimiz aval gideyip olmaydı. Seni özgârışınca umuman gözüm yetmeydi. Özgâr edin adam, şunca paytan beri özgârardı. Qarang, bitta narsa ko'rsatmoqchi edim. Mana shu kiyimni olmoqchiman. O, rangi chiroylikkina? Zo'r-a? Zo'r. Yoqdimi? Rosa, men ham o'zim shunaqa ranglarni yaxshi ko'raman. Bu yangi rang, juda ham chiroyli. Bu yoqali kiyimchi rosa sizga yarashar ekan. O'zim shunaqa yoqali kiyimli kiyib yursangiz, juda ham chiroyli ko'rsatadi sizni. Meni ham xuddi shunaqa rang kiyimim bor. Xuddi shuni rangiga o'xshar ekan. Ikkalamiz bir xil bo'lib kiyib yursak bo'lar ekan. Shunaqa qilamiz, avvaliy. Yaxshi o'tiribsizlarmi? U bilan siz kerak emasmi? Yo'q, o'zing o'tir. Yo'q, rahmat, ishlarim bor. Qovali. Xo'p. Qaysini ko'rsatayotdingiz, shunimi? Mana shu ko'ylak. O'zi chiroqsa sizga shu rang yarashadi. Shunaqa ranglarni ko'proq kiysangiz bo'lar ekan. Avvaliy, keyin ko'rsataman senga, xo'p? Voy charos, bilasanmi? Rosa g'alati ishlab bo'ldi. Diyor aka-chi, Zarinani haydab bordi. Ko'rsang-chi, ular er xotini bir xil ahmoq ekan, bilasanmi? Bir og'iz gapimga xotiniga kirib sen bilan ajrashaman dedi. Shunaqa gaplar eshitdi, endi ahvolini ko'rsang, shunaqa gaplar eshitdiki, ko'rsam ko'nglim aynidi, turishini qara, nima bu ahvol dedi. Bir og'iz gapimda boru, xotini bilan ajrashmoqchi bo'lyapti, ahmoq. Ularchi, er-xotin mashinaqa bir xil ahmoq ekan. Yaxshi ish qilmayapsan, Shirin. Oshirib yuboryapsan. Bo'ldi, qil, ezmalan urma. Bo'pti. Shu yerda to'xta, Shirin. Bo'ldi, qil. Bo'pti. Seni ogohlantiryapman. O'zim bilan oxiri bo'pti. Ketdim men. Bo'pti, xayr. Yana yangilik bo'lsa aytaman, xo'p? Shirin, to'xta. Shirin. Nima deysan? Sen
Menga qaragin, meni eshit. Oilali erkakni, ya'ni o'zimizni, dugonamizni, oilasini buzib, ajrashtirib o'zing tek bo'lmoqchimisan? Ey, menga qara. Uni oilasi ham, o'sha yoqimsiz eri ham boshida qolsin. Boshimga uraman o'sha erini. Uchi meni umuman qiziqtirmaydi. Sochlarimdan ko'p oshiqlarim. Boshimga uraman o'sha erini. Maqsadiga qimmat. Meni o'zim rejalarim bor. Qanaqa reja? Uyog'i senga aloqasi yo'q, qiziqma. Bo'pti, gaplashamiz. Ey Shirin. O'zingni bosib olgin. O'zim bilaman, bo'pti, yaxshi qol. Sevarmushlar. Oila emush. Senlarning nima haqqing bor? Nima haqqing bor meni orqamdan g'ibat qilishga? Mana shunaqa bo'ladi. To'ppa to'g'ri qilyapman, unga bu ham kam. Ahmoq. Hali ko'rsatib qo'yaman hammasiga. Kuningni ko'rsataman hali ham menga. Ko'chaga chiqarib qo'yaman hali ham meni, bitta-bittalab. Oxirgi tiyiningicha tortib olaman hali, ko'rasan. Gap so'zingizdan. Aqli raso odamga o'xshaysiz. Xatti-harakatlaringizdan esa aksincha. Nima uchun mahkumalar kiyishi majburiy bo'lgan kiyimni kiyishdan bosh tortdingiz? O'zimni o'ldiraman deb tomosha ko'rsatibsiz. Chunki menga yoqmaydi dedingiz kiyinish. Odam sal didli bo'lib yurish kerak. Chiroyli kiyinish kerak, masalan menga o'xshab. Yoki sizga o'xshab. Hayotimda juda ko'p muammolarga giriftor bo'lgan insonlarni ko'rganman. Biroq siz muammoni o'zingizga o'zingiz ortirar ekansiz. Chiroyli kiyinishni nimasi yomon? Zarina. Zarina. Bu uyda Zarinadan boshqa odamlar ham bor. Ye, Shirin, yaxshi dam olayimi? Rahmat, o'zingizchi? Zo'r, qalaysan o'zing? Rahmat. Oho. Ko'ylaklarimiz o'xshashligini qarang. Ha, endi yo'qadi shu. Aytgandim-ku sizga, dedimiz bir xil deb. Gapirma. Keling, rasmga tushib olamiz. Rosa chiroyli chiqadi. Mayli, mayli. Keling, yoqalaringizni o'g'irlab qo'ying. Yaxshi. Ha. O. Kulib tushing. Zo'r chiqdi-yu. Qarang, chiroyli chiqqanini. Gap yo'q senga. Iya. Anaqa ko'ylagingiz yoqasini to'g'irlab qo'yay, to'xting. O'zi. Oy. Yaxshi-ku. Ko'p kiyganmidingiz deyman bu ko'ylakni. Ha, kir bo'pti. Yaxshi dasmollanmagan. Yo'q, kir bo'ptimi? Bo'ldi, qo'yavering. Odamni jahlini chiqaratdi. Zarina. Zarina. O'zim dasmollab beraman. Yo'q, unaqa qilmagin. Sal kir bo'p qopti-da. Chaqirdingizmi? Boyadan beri chaqiraman, qaramaysan. Eshitmabman. Ko'rmaysanmi yoqasini, ko'ylagimni? Kir bo'lib yotibdi. Anchadan beri kelmayotganingizga ko'rmaman, uzr. Qanaqasiga ko'rmaslik mumkin? Necha oydan beri kiyganim yo'q. Qarab qo'ysang bo'lmaydimi? Qatga qarayapsan o'zi? Mana buni shimi tushmaganligi uchun mana bu shimni kiyib chiqdim. Bitta ham shim yo'q. Bo'ldi, Diyor aka, asabiylashmang. Esdan chiqqandirdi, e'tibor qilmagandir. Sen ishlaringni qilaver, charchab qolma. Yechin, o'zim dazmonlab beraman hozir. Yo'q, o'zi dazmonlab beradi. Men nima kiyaman endi? Hamma kiyimlarim yuvilmagan, kir bo'lib yotibdi. Qarasang bo'lmaydimi? O'zingni ahvolingni qara. O'zingku mayli, meni ham o'zingga o'xshatib qo'yding. Yurishimni qara. Bo'ldi, Diyor aka, asabiylashmang.
Bilasiz ku, uy ishlari bilan charchab qolgan, e'tibor qilmagandir-da. Bo'p turadi. E'tiborli bo'lish kerak-da odam. Toza kiyimlaringiz bor, beraymi? Ko'rsat, qani, qaysi biri? Men tushunmayman seni. Soddagina dugonama. Nima gap Shirin? Ertalabdan meni to'yib ketdim shu Zarinadan. Qachon aytasiz ajrashishingizni? Aytdim, ajrashamiz deb. Nima qilay yana? Aytganingiz yo'q. Ko'nmayapti Shirin. Ko'nadi, siz tushuntirib aytsangiz ko'nadi. Nima qilay? U desam bu deydi, bu desam u deydi. Haydab soling. Sen xavotirma. Men u bilan yaxshilab gaplashaman. Menga ham oson emas-da, tushuning. Bitta uyda sizni u bilan ko'rish menga ham oson emas-da, qiynalib ketdim men ham. Kecha ham ovqatlanganda kulib qaradingiz. Xuddi baxtiyor oiladek kulishib, choy ichib o'tiruvdinglar. Kulib qaraganim yo'q, nimalar deyapsan? Kulib qaradingiz, ko'rdim-u sizga ovqat yedirib qo'ydi. Televizor ko'rayotgandim. Seni. Bo'ldi, boshqa chidolmayman. Aytsangiz ayting, ajrashaman deb. Bo'ldi de. Namuncha. Shunaqa ham bo'ladimi odam? Har kuni kechqurun birga yotoqxonangizga kirib ketasizlar, kulishib. Bir o'zim bitta uyda sizni o'ylab o'tiraman. Menga ham osonmi? Hech o'ylaysizmi shularni? Nima bo'lyapti senga, kelishuvdik-ku? Sevgan odam rashk qiladi. Yo be'tibor bo'laymi sizga? Gaplashing bugun Zarina bilan. Bo'ldi. Bugun gaplashaman. Ajrashsa ajrashadi, bo'lmasam majburman. Haydab boraman. Sabr qilishga majbur edim. Qo'l qo'ymasa nima qilaman? Qo'l qo'yadi. Siz tushuntirib aytsangiz, qo'l qo'yadi. Ketsa ketdi. Bo'lmasa u bu narsani va'da berib, qo'liga 3-4 so'm pul berib, ketqizib boraman uyiga. Bo'ldi, bugun oxirgi kun, xo'p? Qornim ochib ketdi. Ertalab nonushta qilmagandim. Yur, yo'l nariyog'da zo'r restoran bor. Boyagini ochiq edi. O'sha yerda mazza qilib o'tiramiz. Bo'pti, ketdik. Yur. Sabina. Qachon aytasiz? Qani? Uxlayapti. Ayting bo'ling. Bo'la qoling. Hozir hal qilaman. Zo'r bo'ladi. Assalomu alaykum deylik. Keldingizmi? Menga qara. Yaxshi kel. Chiqib ketgan uyimdan. Yo'qol. Xohlasang pulingni beraman. Alohida uy olib beraman. Nima desang shu. Faqat meni tinch qo'ygin. Nimaga? Seni nima ishing bor? Hayotimdan ketgin bo'ldi, yaxshilikchi. Nimaga? Nimaga uxlamading? Sizni kutyapman. Nimaga meni kutasan? Zarina, men hammasini o'ylab ko'rdim. Senga necha marta gapirish kerak? Bo'ldi, ajrashamiz. Bizni boshqa yo'limiz yo'q. Devor aka, bu nima deganingiz? Axir hammasi yaxshi ketayotgandi-ku. O'zingni qadringni bilsang-chi. Nima deganingiz? Bo'ldi, ajrashamiz. Ayting, yana nima qiling? Hamma kamchiliklarni tuzataman. Bo'ldi-da endi, kamchilik haqida gap ketmayapti. Meni yuragim yo'q senda. Ko'nglim yo'q senda. To'g'risini aytsam, seni ko'rishni ham xohlamayman. Men oila deganda boshqa narsani tasavvur qilganman. Qalbim ismasa nima qilay? Seni qiynab nima qilaman? Sen ham baxtingni topib ketasan, yozsan. Lekin men bilan emas. Hech qachon. Diyor aka. Senga nima bo'lyapti? Bo'ldi-da. Oldi unaqa emasdingiz. Nima qilasan, o'zingni yerga urib, ket degandan keyin ketish kerak. Seni yaxshi ko'rmagan odam bilan nima qilasan, yasha. Yo'q. U bu kimni yoqtirib qoldingizmi? Ayting.
Men siz uchun hammasiga roziman. E, nima farqi bor senga? Ajrashamiz-ku baribir. Nima kerak savol berib. Xullas senga 3 kun muhlat. Narsalaringni yig'ishtirganda, ketgan 3 kunda. U bu yordam kerak bo'lsa aytarsan. Pul kerak bo'lsa, bilasan pulni qattaligini, hammasini olib ketgan. Kerak bo'lsa, uy-pu ham qilib beraman. Nimaga uylanganman senga o'zi hayronman. Aqlim qayerda bo'lgan, o'qitib qo'ymaganmi deng meni? Lekin mendan tezroq hayotimdan chiqib ketgin, tinch qo'ygin. Menga hech narsa kerak emas. E, bo'ldi qilgin, bo'ldi gaplashmaylik. Qaytmaylik shu mavzuga. Men senga ket dedimmi? Bo'ldi, keta qolgin iltimos sendan. Bo'ldi, oxirgi gapim shu, boshqa gaplashmaylik bu mavzuni. Sen shuncha ogohlantirishimga qaramay o'z bilganingdan qolmadingmi yana? Shu gaplarni aytish uchun meni vaqtimni olib chaqirtirdingmi, charoz? Sen nima qilasan uni oilasini buzib, nima gerishasan? Nima bo'lyapti senga? Meni ishlarimga umuman aralashma, charoz. Seni qanday qilib ko'zing qiyapti bitta guldek oilani hayotini buzishga? O'rgildim uningni guldek oilasidan. Sen meni aralashishga majbur qilyapsan o'zing. Aralashganing bilan qo'lingdan nima keladi? Endi ko'rasan nima kelishini. Menga qara, qo'lingdan kelganini qil borib, tushundingmi? Aqlliligini borib o'sha pismodugoningga qilasan. Seni bunchalik pastkash deb bilmagandim. Bundan buyog'iga sen bilan aloqalarimiz uzildi. Senga o'xshagan dugonam yo'q. Voy voy, o'zim hamcha ko'zim uchib turibdi-da senga. Bor, ket. Sen hali bu ketishingda xor bo'lasan. Senga ko'rsatib qo'yaman hali, iflos. Qo'rqib ketdim. O'rgildim sendagi aqllidan. Toba, o'rgatganingni qara, qo'lingdan nima ham kelardi? Sen ham o'sha pismoqdugoningni bittasisan-da. Ahmoq. Zarina? Ke orta yaxshimisan? Nima qilib o'tiribsan? O'zim shunchaki. Yaxshimisan? Nega yig'lading? Bilasan, orta. Deyar ekam, oxirgi payt rosa o'zgarib qolganlar. Nimaga tinchlikmi? Ajrashamanga tushib qolganlar. Ajrashaman deyapti? Bunaqa hayotda yashagim kelmayapti. Juda zerikarli dedilar. Shirin aybdormi? Shu sababli bo'ldimi? Bu nima deganing? Hammasiga shirin aybdor. Bu nima deganing? Qanaqasiga shirin aybdor bo'lish mumkin? Uni hamma rejasini bilaman. Shirinni sendan alami bor. Qanaqa alam bor? Menga nima qildim? Sen uni Fotihasi qaytganini u bukimga aytganmiding? Uni orqasidan gapirgansan, yana g'iybat qilgansan uni aytishi bo'yicha. O'ziga o'xshagan o'rtoqlari shunaqa gaplarni tarqatgan. Yo'q. Uni bahonasi shunaqa edi-da. Seni baxtingni ko'rolmasdan oilangni buzmoqchi edi. Ko'zingga qara. Bo'ldi, boshqa bu ishingni qilmadim, men uni ogohlantirgandim. U qiz ancha o'zgarib ketgan. Oldingi shirindan asar ham qolmagan. Ey, siqilma o'rta. Diyora aka erkak kishi bo'lsa, aldovlarga ishongandirdi. Gaplashamiz Diyora aka bilan. Siqilma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sen o'zingga kelib olgin, xo'p?
Qayerga? Hozir. Zarina? Assalomu alaykum, diyor aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Men Zarinani kursdoshi Charosman. Ha, yaxshi. Yaxshimisiz? Yaxshi. Sizda muhim gapim bor edi. Xo'sh, eshitaman. Nima gap? Shirin sizlarnikida turibdimi? Ha, biznikida turibdi. Diyor aka, Shirinning uyida hech qanaqa ta'mirlash ishi bo'lmayapti. U sizlarni oilalaringni buzish uchun turli xil nayranglar o'ylab topyapti. Siz o'ylagan qiz emas u umuman. Juda ham xavfli qiz, ehtiyot bo'ling. O'ylab gapiring. Shirinni deb, men o'rtog'imni gul deb baxtini buzilishini xohlamayman. Lekin meni aqlim xushim joyida. Tushundingizmi? Menga bunaqa aql o'rgatish shart emas. Men Shirinni juda ham yaxshi bilib oldim. Mana shu bir haftaning ichida hayotim o'zgardi. O kız, siz o'ylagan qiz emas. Dugoningiz orqasidan bunaqa gaplarni gapirishga sal uyalsangiz bo'lardi. Men uylanayotganimda ham birovdan so'ramaganman. Endi ham birovdan so'rab ish qilmayman. Hamma narsani juda ham yaxshi tushunadi. Hamma narsani juda ham kichkina-kichkina narsalargacha tushuntirib beryapti. Men u qizning aql farosatiga juda ham hayron qoldim. Nimaga oldinroq uchratmagan ekanman deb shunaqa afsuslanib yuribman. Meni o'ylaganingiz uchun sizga rahmat. Mayli. Yaxshi. Yo'q, bekor qilyapsiz lekin. Shu desiz. Sizga yangiligim bor. O, zo'r-ku. Nima yangilik? Meni bir orzuim bor edi. Xo'p. Shu orzuim amalga oshish arafasida. Juda ham orzularing ko'pda seni. Mashina olmoqchiman. Zo'ru? Hmm? Zo'r yangilik. Shunaqa. Qanaqa mashina? Bilmadim. Endi qurbim yetgancha birortasini tanlab olmoqchiman. Yaxshi-ku. Bir qarorga keldingmi? Doim orzu qilardim o'zimni mashinam bo'lsa, qayerga bo'lsa ham o'zim borib kelib yursam derdim. To'y o'tishi bilan senga o'zim olib beraman, xo'p? Yo, o'zim olaman. Sizga ham og'irligim tushmasin. Faqat bir muammo bordi. Qanaqa muammo? Shu ozgina pul yetmay turibdi. Shu ham muammo-mi? O'shani o'zim hal qilay, o'sha narsani senga o'sha mashinani o'zim sovg'a qilay. Yo'q, bo'lmaydi. O'zim olmoqchiman. Undan tashqari o'zimning niyatlarim bor edi. Niyat qilib qo'ygandim-da. Yarim pulini berib qo'ygandim, faqat navbatim tez kelib qopti-da, shunga bugun erta olishim kerak. Pulim yo'q. Qancha? Ko'p emas, shu 30 milloncha.
30 milyon muammo mi? Men yoningda turibman-ku. Bo'ldi, o'ylama. Agar xohlasang, hozir o'sha mashinani sovg'a qilib yuboraman. Sizga faqat og'irligim tushmaydimi? Nima deganing bu? Axir biz bitta oila bo'lsak. Bundan buyog'iga bizni tanimiz ham, jonimiz ham, hamma narsamiz bitta. Tushundingmi? Hal qilamiz-a bugun bo'lmasa. Albatta hal qilamiz. Bugun olamizmi? Albatta hal qilamiz dedim-ku. Men yoningdaman. Faqat qarz qaytarib berish sharti bilan. Shirin, qayta bunaqa gaplaringni eshitmay. Bizlar bir oilamiz. Mayli. Bo'lmasa xursandman, rahmat. Men senga kimman? Deraka, siz meni butun hayotimsiz. Bo'ldi. Shu gapingga oxirigacha birgamiz. Bo'ldi. Mana shu gap-gap. Tushundingmi? Qayta bu gapingni eshitmay. Qarz degan so'zni ham eshitmay. Bir soatdan keyin har doimgi joyimizda ko'rishamiz, xo'pmi? Ketdik. Bo'lmasa bugun mashinani olib chiqamiz, a? Bir soatdan keyin har doimgi joyda ko'rishamiz. Bo'lmasa bugun mashinani albatta hal qilamiz. Hal qilamiz. Boraman-u. Pulni olib o'sha joyga boraman. Xo'pmi? Mayli, bo'lmasa charchamay, men bugun mashinani gaplashib qaytib kelaman. Bo'pti, ehtiyot bo'lgin. Xo'p, mayli. Yaxshi qoling, ko'rishamiz. Xo'p, bu yog'iga qayerdan qattan pul topaman? Farhod, qayerdasan? Obbo, endi o'sha pulni topish kerak. Eh, diyor. Juda katta gapirasan-u. Lekin bu yog'iga javob berish ham bor endi. Bir soat, a? Sovg'a qilamanmish. Pulim bo'lsa ham mayli. Alo, Farhod? Alo. Qalaysan? Yaxshi, rahmat. Qayerdasan? İşte? Menga juda ham kerak bo'lib qolyapsan. Nima xizmat? Menga qara, menga bir oyga 30 million pul kerak. 30? 30 million. Qachonga kerak bo'lyapti? Hozir kerak, iloji bo'lsa yarim soatdan keyin top bergin. Bir oyda qaytaraman. Bo'pti, ishxonaga keyin gaplashamiz. Qaytaraman, bir oylarda qaytaraman. Gap yo'singa, boringa shukr. Hozir boraman ishxonaga. Bo'pti, kutaman. Bo'pti, hozir boraman. Xorma. Yaxshi ishlayapsanmi? Yaxshimisan? Nima, charchagansan? Ish ko'p. Ish bo'laveradi, Farhod. Nimasini aytasan? Ish bo'laveradi, Farhod. Dam olmaysanmi bundoq ko'chaga chiqib? Ishni kim qiladi? Endi ish ham bo'laveradi. Bugun ham kelmaysan shekilli. Nima bo'ldi biz aytgan iltimos? Tayyor. O'shani olib bergin. Men tezroq bormasam bo'lmaydi. Rahmat. Bugun har doimgidan ham xursandsan? Shiringa mashina olyapmiz. Shunga beraman. Mashinani Shirin olib, pulini san to'layotgansan-da. Ha, endi baribir to'ydan keyin olib beraman-u. Hammasini bermayapman, bir qismi bu. O'ziga pul yuqqan ekan, o'shanga iltimos qilib qoldi, yo'q deya olmadim. Bilasan-u, u uchun hozir hamma narsaga tayyorman. Bir tarafdan menga yaxshi. Mashina ham keladi, xotin ham keladi. Zo'ru. Yoqmayaptimi senga? Qaytaraman, bir oylarda qaytaraman. Ana pullarimni olsam, senga beraman. Seniki qaytarishingga shubham yo'q. Lekin o'sha Shiringa shubham bordi. Farhod, hammasi joyida. Sen kechpayt bir qo'ng'iroq qilgin, ishdan bo'shab o'tirib, u bu joyda gaplashib olamiz, xo'p? Men telefondaman. Rahmat, qo'llaganing uchun. Arzimaydi.
Aynıp qolmasin da. Voy. Keldiz mi? Qalaysan? Yaxshi. Kuturup qo'ymadim mı? Yo'q, nima bo'ldi? Yaxshimisan o'zing? Yaxshi. Hujjatlarni hal qildingmi? Ha, hal qildim. Mana 30 million. Olib keldiz mi? Voy. Borgunda hozir borib topshirgan, xo'p? Buncha yaxshi, rahmat diyor aka. Ertani o'zida mashinani olib chiqqan, xo'pmi? Sizni ham o'vora qilib qo'ydimmi? Hammasi joyida, zo'r. Xo'p. Faqat xafa bo'lmang, sizni ham qiynab qo'ydimmi? Seni yaxshi ko'raman. O'zimni mehribonim, rahmat diyor aka. Hoziroq borda pulni topshirgan, xo'pmi? Yangilikni sizga qo'ng'iroq qilib aytaman, xo'p? Tabriklayman. Mayli, yaxshi qoling, rahmat. Mayli, rahmat sizga. Yana telefon qilaman, xo'pmi? Yangilik bo'lsa. Xo'p, bo'pti. Zo'r bo'ldi-da. Ish qilib sharmanda bo'lib qolmadim-ku. Gap yo'q, Farhod. Qara, ham xotin, ham mashina. Bayram bo'lsa qo'shaloq bo'lgani yaxshi-da. Diyorboy. Zo'r bo'ldi-da. Endi borib ishlarimni qiling. Bilasizmi? Men Diyor akamga yolg'on gapirmoqchi emasdim. Uni oilasini buzmoqchi emasdim. Yomonligim yo'q edi. Men ularni sevardim. Lekin birortasi meni sevmadi. Men yolg'iz. Butunlay yolg'iz edim. Ular esa baxtli edi. Eshityapsizmi, baxtli edi. Men hasad qilardim ularga. Hasad qilardim. Ularni har bitta baxtli bo'lgan kuniga har bitta baxtini, quvonchini ko'ra olmasdim. Hasaddan yonib ketardim. Men yomon odam emasman. Men jinni emasman. Jinni emasman, eshityapsizmi? Jinni emasman. Men endi hasad qilishga ham arziydigan do'stim yo'q. Hasad qilishim uchun ham do'stim qolmadi. Hammasi voz kechdi. Hatto o'z ota-onam ham mendan voz kechdi. Men endi hech kimga kerak emasman. Ko'ylagingiz rangi zo'r ekan. Ham ularni keragi yo'q. Hech qaysiga zor emasman. Shirin. Nimaga telefonni olmayapti? Uf.
Nimaga olmayapti bu qiz? Kim bu? Jonim, sog'intirib yubording-ku odamni. Mana keldim-ku. Kim o'zi? Hozir bir daqiqa gaplashib oling. Hozir gaplashib oling. Alo. Shirin, nimaga telefon qilsam ko'tarmaysan? Menga telefon qilurmang. Nima deganing, Shirin? Men seni deb oilamdan voz kechib o'tiribman. Qo'ying shu bo'lmagan gaplaringizni, aytgandim-u sizga. Shirin, menga umuman telefon qilmang. Boshqa gapim yo'q sizga. Tushundingizmi? Axir kim ekan o'zi? Bitta ahmoqda. Bilasiz-ku, mintasi bezovta qilaveradi. Menga telefon qilib ber, o'zim gaplashib qo'yaman. Yo'q, qo'ying, kerak emas. O'zim hal qildim, bo'ldi. Qo'ying shu gaplarni. Undan ko'ra men sizdan iltimos qilgan 30 million nima bo'ldi? Hal qildingizmi? Yaqinda bo'lib qoladi, hal qilib beraman. Qachon? 2-3 kun sabr qilib tur. Hop. Aniqmi? Aniq. Va'da berasizmi? Ha. Hal qilib bering tezroq shuni. Xavotir olma. Yaxshi. Diyor. Shirin firibgar ekan. Nima? Qanaqasiga? 7ta 8ta odamni pulini olib, bermasdan qochib yurgan ekan. Aytdim, telefonni nega ko'tarmayapti deb. Endi nima bo'ladi? Bo'lar ish bo'ldi, o'rto. Unut endi. Xotiningni olib kel, oilangga qayt. Vaqtida quloq solishing kerak edi. Yarami tirnamagin, o'zi bo'ladigani bo'lib turibdi hozir. Diyor. Xotiningga ham hayronman. Nimaga unaqa qizlar bilan dugona bo'ladi? Yana uyinga chop kirgansizlar. Pulni o'ylama, o'rto. Xo'p, shuna qilaman. Rahmat maslahating uchun. Men boray endi. Ozgina o'zimga kelib olishim kerak. Men uyga boray. Xotinim bilan gaplashib olmasam bo'lmaydi hozir. Bo'pti. Gaplashamiz. Biror yangilik bo'lib qolsa aytgin, xo'p. Men nima bo'layotganini tushunmayapman. Bo'ldi, deyor, siqilaverma. Yaxshi bo'ladi. Rahmat. Men sal o'zimga kelib zaringdan oldiga boray, xo'p, gaplashamiz. Assalomu alaykum, deyor aka. Yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Zarina. Senga qarashga ham uyalyapman. Meni kechirgin. Seni qadringni bilmagan ekanman. Men xato qildim. Seni oldingda men juda ham men nima desam ekan? Uyotaman. Qarashga yuzim yo'q. Devor akasi qilmang. Hamma ayb o'zimda. O'zi boshida sizga aytgan ish qilishim kerak edi. Bo'lmasa menga qancha tayinladingiz? Baribir ich-ichimdan juda ham qiynalyapman. Sen oldingda men xohlamagandim, Zarina. Umuman kutmagan ishlar bo'lib ketdi, bilmayman. Shayton yo'ldan urdimi? Qanaq qilib, qachon nima bo'ldi menga? Qanaq qilib bunchalikka bordim? Bir chiroyli yashayotgandik. Birdaniga nimadir bo'ldi. Hammasi o'zgardi.
Kechir olsang kechirgin meni. Seni hech qachon xafa qilmayman. Va'da beraman. Seni hech qachon xafa qilmayman. Zarina. Qadrini bilmagan ekanman. Ko'zlarim ochildi. Meni kechir olsang kechirgin, hammasini unutolsang unutgin. Keyin hammasini qaytadan boshlaymiz, hammasini unutamiz, xo'p? Bilaman, bu xatoyimni yuvib bo'lmaydi. Lekin harakat qilaman. Seni baxtli qilish uchun ko'zlaringdan bundan buyog'iga bir tomchi ham yosh oqizmaslik uchun qo'limdan kelgancha harakat qilaman, xo'p? Bo'ldi, yig'lama boshqa. Xo'p. Meni kechira olasanmi? Rahmat meni tushunganing uchun. Ke, hammasini unutamiz. Xo'p, hammasini qaytadan boshlaymiz. Qani bitta kulgin? Yaxshi, ketdik bo'lmasa. Yur, aylanib kelamiz. Bilasizmi? Meni juda ham pulim ko'p. Ko'p pulim bor. Pulim ko'p. Xohlasangiz sizga ham berib turishim mumkin. Juda ham ko'p pulim bor. Lekin hech kimim yo'q. Pul beradigan hech kimim yo'q. Pullarimni hammasini sizga beraman xohlasangiz. Boyib ketasiz, hamma narsangiz bo'ladi. Butiklarga kirasiz, kiyinasiz. Mashina olasizmi? Sizga mashina beraymi? Qanaqa rangidan xohlaysiz-da? Mashina keraymi sizga, olib beraymi? Inomarka. Meni. Meni tashlab ketishdi. Yolg'iz qoldim. Hech kimim yo'q. Keting meni. Zarina, charos. Botirova. Siz ruhan nosog'lomsiz. Sizni ruhiy xastaliklar shifoxonasiga yuborishadi.